Saodat asri qissalari 2-kitob. Hazrati Muso va Xizr. Qahf surasida hikoya qilingan Muso va Xizr alayhissalom qissasini payg'ambar janoblari bunday bayon qildilar. Bir kuni Muso alayhissalom Isroil o'g'illariga xitob qilish uchun o'rnidan turdi va go'zal bir nutq so'zladi. Shunda undan insonlar ichida eng bilimdoni kimdir deb so'rashdi. Menman deb javob qildi. Hazrati Muso bu savolga Alloh biladi. Alloh kimga eng ko'p bilim bersa, o'shadir degan shaklda javob qilmagani uchun Janobi Haq uni ogohlantirdi. Ey Muso, mening sendan ko'ra bilimliroq qulim bordir. Kimdir u, ey Parvardigor? Ikki dengiz tutashgan joyda senga ro'baro bo'ladigan odamdir. U qulim sendan ko'ra bilimliroqdir. Ey Parvardigor, sening o'sha quling bilan ko'rishsam deyman, men uni qayerdan topsam bo'ladi? Savatga tuzlangan bir baliqni solib yo'lga tush. Baliq qayerda tirilsa, qulimni o'sha yerda topasan. Hazrati Muso xizmatini qilib yuradigan bir o'spirin bilan yo'lga tushdi. Baliqning jonlanganini ko'rdi deguncha xabar berishini qayta tayinladi. Bir muncha yurgach, dengiz sohiliga yetib kelishdi. Kun bo'yi yurganlari uchun rosa charchashgan edi. Bir qoyaning tagida o'tirib, hordiq chiqara boshlashdi. O'spirin yigit ovqat tayyorlash bilan bandlik paytida savatda yotgan baliq birdan jonlanib, o'zini dengizga otdi. Bu hodisa nihoyatda tez sodir bo'ldi. Safar nihoyasiga yetgan, qidirilayotgan odam shu yaqin atrofda bo'lishi kerak edi. Ammo o'spirin Hazrati Musoga bu xabarni yetkazishni unutdi. Takror safar boshlandi. To'xtovsiz davom etgan yo'l yana ularni charchatdi, ochiqtirdi. Olib kel ovqatingni, qornimizni to'ydiraylik, dedi Hazrati Muso. O'spirin birdaniga boyagi voqeani esladi. Esimdan chiqibdi-ku, hali qoyaning tagida dam olish uchun o'tirganimizda baliq jonlanib, o'zini dengizga otgan edi. Buni sizga aytmoqchi bo'lib turuvdim, negadir unutibman. Bu xayol parishonlikka yolg'iz shayton sababchi. Hazrati Muso hayajonlanib ketdi. Biz kutgan dam ayni o'sha daqiqa edi. Hoziroq qaytamiz. Boyagi qoyaning tagiga qaytdilar. Manzilga yetib kelganlarida ularni kutib turgan bir odamga ro'baro bo'ldilar. Alloh senga bergan bilimlardan hech bo'lmasa bir qismini o'rganish uchun yoningda yursam, nima deysan? Odam bunday javob berdi. Sen men bilan do'st bo'lishga toqat qila olmaysan. Asl mohiyatini bilmagan masalalaring yechimiga bardosh bera olmaysan. Ey Muso, sen Allohning ma'lum qilgan bir qator bilimlardan xabardorsan, men ularni bilmayman. O'z navbatida men ham Alloh biladigan ba'zi bilimlarga egaman, sen ulardan bexabarsan. Shuning uchun sen men bilan birodarlik qilishga dosh bera olmaysan. Hazrati Muso iltimos qildi. Inshaalloh mening sabr toqatli bir hamroh ekanligimga amin bo'lasan. Hech bir ishingga aralashmayman, e'tiroz bildirmayman. Juda soz. Agar menga hamroh bo'lishni shunchalik istasang, men o'zim izohlab tushuntirib bermagunimcha, ishning hikmatini so'zlab bermagunimcha
hech narsa to'g'risida so'rama. Bu taklif jon u dil bilan qabul qilindi. Birgalikda yo'lga tushdilar, bir kemaga o'tirdilar. Ulardan kira haqqi olishmadi. Dengizning o'rtasiga borganlarida ismi Xizr bo'lgan haligi odam qo'liga tushgan bir boltani olib, bor kuchi bilan kemani chopa boshladi. Bu voqelik shunchaki bir hazil emas, o'ta jiddiy edi. Uni aqldan ozgan deb ham bo'lmasdi. Bunday bema'ni xatti-harakatni ko'rib, indamaslik mushkul edi. Sen kemadagilarni cho'ktirmoqchimisan? Bu juda xavf-xatarli ish axir. Xizr unga ma'noli bir qarash qildi. Men bilan birga bo'lishga toqat qila olmaysan demaganmidim? Hazrati Muso darhol ahdini esladi. Unutganim uchun meni ma'zur tutasan do'stim. Iltimos, meni ayblama. Do'stligimizga putur yetmasin. Xizr hech narsa demadi. Yo'lda davom etdilar. Shu orada kemaning bir chekkasiga qaldirg'och kelib qo'ndi. Dengizga tumshug'ini tiqib chiqardi. Xizr qushni ko'rsatib dedi: "Ey Muso, ana bu qushni ko'ryapsanmi?" "Ha." U qush tumshug'ini dengizga tiqib chiqarganida dengiz suvi qancha kamaysa, sen bilan mening ilmim ham Allohning ilmidan shunday nisbatnigina tashkil etadi. Ehtimol Hazrati Musoga buyurilgan bu safarning eng og'ir, nozik nuqtasi ham ushbu so'zlar va hodisa bo'lsa ajab emas. Dengiz safari tugadi. Endi quruqlikda keta boshladilar. Hech qancha vaqt o'tmay o'ynab yurgan bolalarga duch keldilar. Xizr bolalardan birini tutib oldi va hech narsa yo'q o'ldirib yubordi. Hazrati Muso dahshatdan o'zini yo'qotib, lol hayron bo'lib qoldi. Bunday voqeani ko'ra bila turib ham indamay tura olmas edi. Begunoh bir norasidani nobud qildingmi? Xudo haqqi, misli ko'rilmagan bir jinoyat qilding sen, dedi tutoqib. Xizr unga o'girildi. Menga hamroh bo'lishga bardosh bera olmaysan demaganmidim? Hazrati Muso yana uzr so'radi. Agar bundan keyin yana sening ishingga aralashsam, ortiq men bilan do'st bo'lmaslik sening ixtiyoringda, dedi. Yo'l yurib ketdilar. Uzoq va azobli yo'lchilikdan so'ng qattiq charchab ochiqdilar. Yeta borgan qishloqlarining xalqidan non so'radilar. Ammo hech kim ularni mehmon qilishni xohlamadi. Yiqilay deb turgan bir devorning yonidan o'tib borayotgan edilar. Xizr qo'lini tekkizgan edi, devor asl holiga qaytdi. Ochlik holdan toydirgan Muso yana betoqatlik qildi. Istasang, mana shu xayrli ishing uchun pul olarding. Hech bo'lmasa, qornimizni to'yg'izar edik, dedi Muso. Xizr Hazrati Musoga o'girildi. Endi ajralishmasak bo'lmas ekan ey Muso. Yo'lda bir necha hodisa ko'rding, ammo sabr qilmay qarshilik bildirding. Mayli, ajralishimizdan oldin senga o'sha hodisalarning asl mohiyati va sababini tushuntirib beray, dedi. So'ng boshladi. U kema dengizchilik qilib kun ko'radigan kambag'al yo'qsillarniki edi. Orqalarida esa har bir yaxshi kemani zabt etib o'zlashtirib oladigan bir hokim bor edi. Istadimki, kemaning biron joyini ishdan chiqarayin-da, podshoh uni ololmasin. Go'dakni nobud qilganimga kelsak, uning ota-onasi iymonli kishilar edi.
Shuning uchun ularni o'zlaridan chiqqan bir kofir sirtmog'iga olmasin degan tashvish bilan bolani o'ldirdim. Istadimki, Robbim uning o'rniga pokiza bir farzand bersin. Devor masalasida esa u o'sha shaharda yashovchi 2 yetimga qarashli edi. Tagiga shu yetim bolalarga atalgan bir xazina ko'milgan edi. Otalari yaxshi inson o'tgan. Robbim tiladiki, bolalarning ikkalasi o'sib ulg'aysin, balog'at yoshiga yetib, xazinalarini kavlab olsin. Bu ham Robbimizdan kelgan bir marhamat edi. Men bu ishlarni o'z boshimcha qilmadim. Mana sen tushunib olishga xovliqmalik qilgan hodisalarning asl mohiyati va asosi. Kahf surasida hikoya qilingan diqqatga sazovor ushbu qissa bilan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam o'sha kunlardagi ahvollari orasida qandaydir o'xshashlik bor edi. Chunonchi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan 3 savolning javobi talab qilinganida, inshaalloh javobini ertaga beraman demadilar va shu yo'sinda Qurayshliklar oldida noqulay ahvolga tushib qoldilar. 15 kun davom etgan mashaqqatli kutishlardan so'ng kelgan vahiy bundan buyon hech bir ishni inshaalloh demasdan qilmaslik to'g'risida ogohlantirdi. Hazrati Muso ham deyarli shunday ahvolga tushgan edi. U ham Allohga havola etmasdan insonlarning eng bilimdoni menman degan. Natijada uzoq va hayajonli bir safarga chiqishga to'g'ri kelgan va Xizr vositasiyle uning bilim doirasi qushning tumshug'iga siqqan suvcha ekani qiyos qilinib ibrat berilgan edi.